What's up guys? Sizlar bilan Pick Gaming har doimgidek yana YouTube'ga qaytdi. Ko'rgan bo'lsanglar sho'rsizlarni sun'iy intellekt orqali video yasadim. Nima bo'lganda ham sizlar xafa qilmasdan YouTube'ga qaytdim bolalar. Orada men ketib qoldim YouTube'dan. Maso'ngalar bo'lsa tezda podpiskaga bosinglar-da. Bolalar OneBlock bilan qaytdik. Zerikib turgandim, survival qilib o'ynab yurgandim. Xayolimga kelib qoldi OneBlock. Keyin tezda bitta server ochdim-da, OneBlock qo'yib yubordim. Nega server ochdim? Mir ham o'ynasam bo'lardi-ku, deyishlaring mumkin. Shunchaki o'zim server ochim keldi. Balkim stream qilganimda sizlar ham kirarsizlar degan maqsadda. Agarda YouTube'ni verifikatsiya qila olsam, YouTube kanalimni albatta verifikatsiya qila olsam, stream qilaman va sizlar ham o'ynay olasizlar. Albatta men shu OneBlockda, lekin men bu OneBlockni o'zgartirib turaman, faqat OneBlock emas, Skyblock ham qilib turaman. Shunda hamma qurganlarimiz yo'qolishi mumkin. Agar ilojini topsam, bu xaritani saqlab qo'yishim mumkin bir qanaqasida. Nimadir qilib video qotib bo'lsa oldindan uzr, diskim to'lib qolgan, lekin diskimni yaqin oralarda tozalay olmayman. Hal tosh davriga o'tmadik-ku. Men qilayotgan ishimni qaranglar. O'ylamanki avvalgidan yaxshiroq FPS, chunki FPS kam bo'lsa ham o'zim normal ishlayapti degan umiddan video, chunki yan safarga olgan videolar вообще qotyapti edi. Hozirgisancha normal deb o'ylayman. Tushunmadim. Tick freeze. Hozir 5 minutga bolalar. Bolalar qaytdim men. Orqa fondagi ovozlar sizlarga xarakter bergan bo'lsa uzr. Tick unfreeze bo'ldi. Ishim chiqib qoldi. Ukamni chaqirmoqchi bo'lib ko'rdim. Lekin ukam kimgadir qarayapti. Shunga kela olmaydi. OneBlock davri keldi menimcha. Progress 150 ta qilsak, nima bo'larkin, yangi darajamkin. Sakson beshta bo'ldi. Orqa fondagi ovozlarga e'tibor bermaysizlar. Video normal ishlayaptimi deyman? Nasib bo'lsa stream qilsak, ajoyib. Nimaga buni ko'rsatyapmiz? Orqa fonlarga o'zga e'tibor bermaysizlar. Nima qildim? O'chirib qo'yaylik-da, bir resurs pak bor edi.
O'chirib qo'yaylik. Juda to'lgan xotiramda biling. Ancha edi. Hammasini ishlab tashladim. Hozircha xotirasi to'lib qolgan bolalar. Men har doim shunday bo'ladi. Negadir ancha kuchli bo'lsa ham kompyuterim resurslarga yuklashdan shunday qotib qoladi. Nimagaligini bilmayman. Bo'ldi. Endi qotmas. Sabab bo'lsa ham. Bo'ldi. What the heck? Bizga bir mobmi spam bo'lsa edi, yaxshi edi. Easy ekan. Maqsad shuni 150 ta qilish, endi boshqa maqsad qo'ya olmaymiz. 100 ta bo'ldi, yana 50 ta qo'llashimiz kerak. What the heck? Yo, wait, hold on. Oh. Bitirganim uchunmi? Turganim uchun qimmatlashtirib. Yepat. To'xta, kallang yuray. Take this one. Oh my god, bro. Men xato qildim. Nega xato qildim men? Bu yoqqa kel. Qayerga qochyapsan? Oh, tutdim. Bling. O'zi menga daraxt nima kerak? Shuncha daraxt bor. Daraxt o'lib xato qildim. Qo'yasan sukkan. Qo'ydim qisib. Palakat. Endi yo'q obyektdan. Sena qimmatchi jetel kerak emas. Shuncha daraxt bor bolalar. Berlin. Can I make the bigger? Ondan ozgina yasaymiz. Bundan ozgina yasaymiz. Wooden spear kerak emas. Kommentariyada shart yozib qo'ysanglar, shartlarini ham qilishim mumkin. Vallahi yana bir kommentariyaga yozinglar. Nima qilishim mumkin? Mana bu yerda pause knopkasi yo'q bo'lib qoldi-da. Pause yo'q bo'lib qoldi. Xo'p, hozir o'yindan chalg'maymiz. O'ynayveramiz. Maqsad 150 ta qilish. 150 ta qilgandan keyin video o'chadi. Va keyingi qismga harakat. Bolalar obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Ko'p bilasizlar, men sizlardan ko'p so'ramayman obuna bo'lishni. Shuning uchun obunachim kam. Lekin sizlardan iltimos obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. What the heck? What's going on? Tushunmadim bola. Nima bo'ldi o'zi kommentariyada yozib ketinglar. Mayli, qornim to'yib oldi baribir. 131 dona bo'ldi. Bu kim bo'ldi? Ukam o'yinga qo'shildi.
qancha daraxt bor. Uzr bolalar, buni kuchayish uchun ozgina daraxt berishimiz kerak. Asab qilyaptimi bu bacha, tushunmadim. Step 2 ikkinchi qadamini qo'ydi. Bratanimiz 161 ta qo'yibsan-u, kibanet. Mayli bola, keyingi qismda sizlar bilan ko'rishamiz. Hamma xayr, obro'